Do'stimiz Oxunjon el e'zoziga, hurmat e'tiboriga osongina erishgani yo'q edi. Uning bolaligi Oltiariq tumanidagi Yangarab qishlog'idagi tengdoshlari qatori maktabda, paxta dalalarida kechdi. Har qanday vaziyatda ham u o'z ko'ngli qo'shiq bilan ovutardi. Qo'shiqqa bo'lgan mehr uni san'atkor bo'lish orzusi sari yetakladi. U o'z ustida tinimsiz ishladi, mashaqqatlardan cho'chimadi. 1980-yili maktabni tugallab, Farg'ona davlat pedagogika institutining musiqa fakultetiga o'qishga kirdi. Onasi Turg'unay opa ham Oxunning hofiz bo'lishini juda ham orzu qilgan edi. U kishi Oynaijahon orqali mashhur hofiz Komiljon Otaniyozov kuylaganida Oxunjonning ham xuddi shunday mashhur xonanda bo'lishini niyat qilgan edi. Taqdirni qarangki, onaxonning orzu va niyatlari ijobat bo'lib, Oxunjon taniqli san'atkor bo'lib yetishdi. Inson qaysi kasbning boshini tutmasin, u avvalo yaxshi xonadon sohibi bo'lish kerak. Yo'qsa kasb-korda baraka bo'lmaydi der edi Oxunjon. U Habibaxon bilan 1985-yilda sevishib turmush qurib, bir-biridan shirin Xurshida, Xumora, Qilichbek va Sanjarbek ismli farzandlar ko'rishdi. Ikkovi ularni oq yuvib, oq taraf shiringina hayot kechirishayotgan edilar. Taqdir bunchalar beshafqata. O'g'il qizlarni o'zi uylab joylab yursa bo'lmasmidi? Aylanib uchaman ko'k qof tomonga.